Shunda o'zing sevgan kasbni tanla, shunda hayotingda biror marta ham ishlashga majbur bo'lmaysan. Konfutsiy. Xo'p, kasb tanlashma. Eshitamiz? Keyingisi virtual ta'lim nima? Virtual ta'lim nima? Yoki işte boshqadan ketadi, shunga saqlanadi. Bundan keyin mana video rolik qilib oladi. Kerakli joyini qaytadan ko'rish imkoniyatiga ega bo'ladi. Yoki to'xtab ko'rib tahlil qilishga imkoniyat bo'ladi. Shunaqa imkoniyatlar bor. Xo'p, yana virtual ta'lim tizimi afzalliklari faqatgina o'quvchiga emas, o'qituvchiga ham bo'ladi. Chunki ba'zi o'quvchilarni kunduz kuni dars o'qib o'rgan yaxshi maosh ololmagandan so'ng kechqurun 5 larni qilgandan so'ng kechki paytda kurslar olishi mumkin. Bunda ham talabalar ham yosh o'quvchilar ham kunduz ishlaganda kechqurun yuradi. Ya'ni vaqt tejamkorligi, vaqti bo'lmagan sababli misol uchun ustini o'rgana oladigan bahonalar o'tmaydi. Vaqt shu Hop, asosan shu, hop, yana keyin bundan tashqari yana xohlagan universitetga o'qish imkoniyati bo'ladi. Uzoq yaqin deb yurmaysizda, xohlagan universitetga o'qish imkoniyati. o'qish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Agronomlik kasbini tanladik. Ya'ni bu kasb haqida o'quvchilarga ozgina bo'lsa ham tushuncha berish, realistik tarzda o'sha o'zini ko'zi bilan ko'rish va his qilish, bu kasb qanchalik shu murakkab yoki qiziqarli tomonlarini ko'rsatish uchun ham shu kasb tanladik. Hozir har xil muammolar, ya'ni agronom sohasidagi ba'zi bir muammolar, ularga yechim orasida savollar ham bor. Masalan, deylik, bu yoqda qizil ranglar, ya'ni stressdagi maydonlar, 3-gektar maydonda oziqlanish yetishmovchiligi bor, o'sha muammosini qo'yib, unda agronom sifatida ular shu muammoga qanaqa yechim topish yoki qanchalik bu kasbning murakkabligini tushuntirish uchun ham berilgan vazifa bo'yicha marhamat, rahmat. Ikkinchi topshirig'imiz kasblar olami interaktiv infografikasini yaratish edi. Maqsad axborotni vizuallashtirish orqali o'quvchilarning tahliliy fikrlarini oshirish. Zamonaviy kasblar klassifikatsiyasi, birinchisi IT sohasi, bularga dasturchi, kiberxavfsizlik mutaxassisi, data analist, sun'iy intellekt muhandisi, ko'nikmalari dasturlash, keyin analist fikrlash, muammo yechish, keyingisi biotexnolog, gen muhandisi, farmatsist, keyin yon farmatsist. Ko'nikmalari biologiya, kimyo, tadqiqotlar, keyin laboratoriya ishi qilganmiz. Biotexnologiya sog'liq uchun muhim, yashil energiya esa kelajak kasbi uchun zarur kasblardan biri. Uchta yo'nalish ham nima global ahamiyatga egaligi uchun siz rivojlanib keladigan kasblar. Rahmat. Xo'p, ikkinchi guruhdan o'tamiz. Kasblarga IT, ya'ni axborot texnologiyalari, keyin yashil energiya, ya'ni biotexnologiya, uchinchisi axborot texnologiya nima? Bu kompyuterlar, internet va raqamli tizimlar orqali ma'lumotlarni yaratish, saqlash, qayta ishlash va kuzatish bilan shug'ullanadigan soha. Bu yo'nalishda mutaxassislar dasturlar yozadi, veb-saytlar yaratadi, ma'lumotlarni tahlil qiladi va kiberxavfsizlikni ta'minlaydi. IT Biotexnologiyachi. Biotexnologiya bu tirik organizmlar va ularning hujayralaridan foydalanib, inson hayoti uchun foydali mahsulotlar, dori-darmon, oziq-ovqat, yangi texnologiyalar yaratadigan ilmiy soha. Yashil energiya kelajak energiyasi. U nafaqat elektr ishlab chiqaradi, balki atrof muhitni saqlash, energiya tejash va barqaror rivojlanishni ta'minlaydi. Yashil energiya bu tabiiy resurslardan quyosh, shamol, suv, biomassa foydalanib, atrof muhitga zarar yetkazmasdan energiya ishlab chiqarish yo'nalishidir. Xulosa qilib aytganda, zamonaviy kasblar ilm, texnologiya va
tabiatni uyg'unlashtiradi, kelajak avlod uchun barqaror va xavfsiz hayot qurishga yordam beradi. Kasblar olamiz. Bunda fan va texnologiya kasblari, dasturchi, muhandis, robototexnika va mutaxassis. Undan keyin biznes va moliya kasbiga menejer, buxgalter, marketolog. Undan keyin san'at va ommaviy axborot, jurnalist, kino rejissyor, dizayner. San'at va ommaviy axborot, jurnalist, dizayner. Undan keyin tibbiyot va salomatlik. Bunga shifokor, hamshira va farmatsevtlar kiradi. IT sohasi batafsil, ya'ni dastur va tizimlar yaratish, ish joyi, ya'ni IT kompaniyalari startup, influent ishlashi mumkin va eng rivojlanayotgan sohalardan hisoblanadi. Biotexnologiya bu aniq genetik rivojlanish, farmatsevtika, laboratoriya, tibbiyotda ham, ya'ni dorilarni kashf qilishi, ahamiyat jihati sog'liqni saqlash. Bunda tibbiyot sohasidagi shifokorlar, hamshiralar bor, ta'lim sohasida o'qituvchi, murabbiylar, IT dasturchilar, grafik dizaynerlar, qurilish muhandis quruvchilari, san'atkorlar, rassomlar, aktyorlar. Zamonaviy kasblarga sun'iy intellekt mutaxassisi, SMM menejer, bloger, kontent yaratuvchi, kiberxavfsizlik mutaxassislarini olish mumkin. Keyingisi hozirgi kunda yo'qolib borayotgan kasblarni olish mumkin. Pochta xodimi, gazeta sotuvchisi, telefon operatorlari, bosmaxona ishchilari. Kasb tanlashda muhim omillar mavjud va bular qiziqish va iste'dod. Biz kasblar olamizganda birinchi galda o'sha kelajakda yuzaga kelishi mumkin bo'lgan virtual kasblarni misol qilib oldik. Bunda o'sha sun'iy intellekt bo'yicha muhandis, mutaxassis, ya'ni biz bilamiz, hamma sun'iy intellektdan foydalanadi ma'lum sohada, ma'lum maqsadda. Bundan kimdir to'g'ri foydalanadi, kimdir noto'g'ri foydalanadi. Bunda asosan to'g'ri prompt berish, to'g'ri o'sha so'rovnoma berish kabi tushunchalarni o'sha aholiga singdirish uchun sun'iy intellekt mutaxassislarini oldik va kiber xavfsizlik bo'yicha mutaxassislar. Bu nima uchun bu kasb deyishingiz mumkin? Chunki o'sha insonlarni o'zini ma'lumotlarini maxfiy saqlanishi, o'sha bank kartasidagi pullarni maxfiy saqlanishi kabi ma'lumotlarni bo'yicha raqamli himoyachilar bo'lsak bo'ladi va yashil energetika, bunda quyosh va shamol energiyasi muhandislarini oldik, ya'ni o'sha shamol energiyasi. Bunda nima uchun shamol energiyasi? O'sha shamoldan ham hattoki elektr tokini olish mumkinligi va biotexnologiya, gen muhandisligi va yangi avlod dori vositalarini yaratishlar bunda o'sha qishloq xo'jaligida asosan qo'llash mumkin. Yangidan yangi dehqonchilik yoki bog'dorchilik sohasida yangi bir navlarni yaratish, chorvachilik sohasida yangi bir zotlarni kashf qilish kabi bir shu soha bo'yicha mutaxassislar kasbini kelib chiqishini misol qilib oldik va qayta tiklanuvchi energiya muhandisi. Bu nima degani? Qayta tiklanuvchi energiya deganda o'sha quyosh, shamol va tabiiy qazilmalar, biomassalar, bular hammasi vaqt o'tgach qayta tiklanadi. Ma'lum bir sabab orqali bir-birini to'ldirib boradi. Va bunga ham o'sha kelajakda insonlar o'sha bir yaxshi hayot qurish uchun ham ushbu kasb kerak deb oldik. Rahmat. Kasbni tanlashni maslahat bergan bo'lardingiz o'quvchilar. Endi asosan o'sha 6-sinf o'quvchisi turli xil kasblarga qiziqishi juda yuqori bo'ladi. Misol uchun kimdir biotexnologiyani tanlashi mumkin. Chunki bu ham nihoyatda kerakli soha hisoblanadi. O'sha bizni kiyib turgan kiyim-kechagimiz yoki iste'mol qiladigan oziq-ovqat mahsulotlarimiz barchasi mana shu sohaga bog'liq hisoblanadi va qayta tiklanuvchi energiya nima uchun? Sizga berilgan topshiriqni men ham bajardim. Masalan, biz kasblar olami interaktiv infografikasini yaratish bo'yicha mana bir qancha kasblarni yaratib chiqdik. Infografikani yaratdim. Shu yaratilgan infografika bo'yicha o'quvchilarga tushuncha beramiz. Mana buni ichida shu bitta infografikaning ichida bir nechta kasblar bor. Shu kasblarning asosiy vazifasi nimada ekanligi, qanday ishlar amalga oshirishligi yoki qanday bilim ko'nikmalarga ega bo'lishi kerakligi haqida ham tushunchalar bor. Shu bo'yicha biz yanada chuqurroq yodlashga harakat qiling. Bir-biringizga o'xshab qolmasin. Berilayotgan har bitta topshiriqqa
vijdonan yondashgan holatda chiroyli harakat qilib bajarishga harakat qiling. Tushundingizmi? Xo'p, keyingi 3-chi topshirig'imizga o'tamiz. 3-chi topshirig'imiz hikoya qilish, ya'ni o'quvchilarning motivatsiyasini oshirish uchun multimedia vositalarini qo'llash. Vazifa berilgan. Shu ilovalar orqali bilim olmasam nima bo'ladi va bilim bilan cho'qqiga chiqish mavzularida 2 daqiqalik virtual animatsion dialog yaratishingiz kerak edi. Salomatmisiz? Bugun biz siz bilan bilim olmasak nima bo'ladi va bilim olsak nima bo'ladi mavzusida gaplashamiz. Kasbingiz yuzasidan oladigan bilimlarimiz qay darajada muhim deb o'ylaysiz? O'z sohasida mukammal bo'lish uchun bilgan va bilmaganlarni amalda qo'llash, ko'p o'qish va izlanish, bilimli bo'lish uchun har kuni o'z o'zidan o'rganish, tushunib o'qish lozim. Bilim olish nafaqat o'z kasbingizda, har soha va har ishda muhim. Bilim hatto sog'liqni saqlashda ham zarur. Inson hech bo'lmaganda o'z sog'lig'i haqida bilimlarga ega bo'lishi lozimdir. Qadrli do'stlar, bilimli bo'lish avvalo o'zingiz uchun foydalidir. Kelajakning top 10 ta kasblari. Kelajakni oldindan bashorat qilishning eng yaxshi yo'li uni yaratishda. Abraham Lincoln 21-asrning ikkinchi 10 yilligiga ham qadam qo'ydik. Bu esa hayotimizga kasbiy faoliyatning yangi sohalarni kirib kelishini anglatadi. Dunyo shiddatlikda o'zgarib, shu bilan birga ba'zi kasblar eskirib, o'z dolzarbligini yo'qotib bormoqda. Kecha o'tgan darslaringizda, masalan, bir-biri bilan solishtirish yoki bo'lmasa kim qaysi kasbga aloqador, qanday sohani egallashi mumkin degan testlar ishladik. Mayli, hozir vaqtimiz kam bo'lganini inobatga olib va mana shu jarayonda mana shu 4 ta savolga javob berishlari kerak. Nima uchun chiqindilar muammosi hozirgi kunda juda ham tobora kengayib bormoqda. Qaysi kasb egalari bugungi kunda chiqindilar bilan Xo'p, rahmat. Judayam chiroyli loyiha bo'lgan. Bu topshirig'imiz bo'yicha ham rahmat hamma qatnashuvchilarimizga, jamoalarga, jamoada faol ishtirok etganlarga rahmat. Qolganlar ham harakat qiling, o'sha bo'yicha qotib qolmang. Xo'p, har doim darsimiz shunaqa chiroyli tarzda ta'minlash uchun biz hammamiz harakat qilishimiz kerak. O'shaning uchun shu bugungi darsimiz bo'yicha faol ishtirok etgan talabalarimizni rag'batlantirish maqsadida kitob taqdim qilmoqchiman. Endi o'zi ham sizga rag'bat sifatida hamma baholanadi. Bu guruhda umuman o'sha 6 ta guruhdagi hamma jamoa a'zolari to'liq bugun seminar darsimizdan yaxshi baho oldi. Hammaga harakat qildik. Ayrim qatnashmagan o'quvchilarimiz bebaho. Xo'p, har doimgidek bebaho qoldi. Endi doimiy harakat qiling. Shuning uchun rag'bat sifatida men sizga kitob tavsiya qilaman. Endi buni jamoalar o'zi aytsin, kimga beraylik. Har ustozlaringlar har bittasi ko'rdi. Hammamiz guvoh bo'ldik. Kechirishning har bitta kim qanday faol ishtirokini o'zi biladi. O'shaning uchun jamoalar o'rtasida aytamiz. Xo'p, birinchi guruhdan kim faol qatnashdi? Go'zal. Xo'p. Marhamat. Xo'p. Ikkinchi guruhdan Sa'dopa qatnashdi, o'shanga bera qoling. Uchinchi guruhdan vazifa bajarganlarga ham inobatga olaylik. Vazifalar kim bajardi? Ko'proq. Marhamat. Xo'p, 4-chi guruhdan Layla. Xo'p, rahmat. Keyingisi 5-chi guruhdan Hali top o'ynamang. Mana
Keyingi 6-guruhdan